Xafa bo'lmanglar-yu, bizanikilarda поддержка qilish madaniyati juda ham yomon. Nimagaligini tushuntirib beraman. Blogimni endi yuritishni boshlagan vaqtlarimni eslasam, videolarimga faqat adam bilan oyimgila layk bosib, kommentariy yozib o'tirishardi. O'zimni o'rtoqlarim, yaqinlarim, tanishlarimdan bo'lsa, faqatgina so'raganimda qanaqadir reaksiya bo'lardi. Shunda ham hamma поддержка da bo'lgan deb bo'lmaydi. Blog yuritishni endi boshlagan odamda yetarlicha xatolar, kamchiliklar, yetishmovchiliklar bo'lishi tabiiy va endi o'zini blogini yuritishni boshlagan odamda katta stress va hayajon bo'ladi. Odamlar o'zi mani qanaqa qabul qilyapti, yaxshi kontent chiqaryapmanmi yoki yo'qmi, yoki odamlarga yoqmayapmanmi degan katta qo'rquv bo'ladi. Bu vaqtda siz bosayotgan layk, qaysidir kommentariyalar, repostlar sizga hech narsadek tuyulishi mumkin. Lekin blogini yurgizayotgan odam uchun juda ham muhim va har bittasi esda qoladi desam ham mubolag'a bo'lmaydi.